boshim aylanib ketyapti, ko'zimdan qon chiqib ketyapti, o'zimni ushlolmayapman. Shunda ko'nglim ayni bir fikr qilingki, 3,5 kilolik narsa bilan boshingizga ursa odam qanday bo'ladi? Qasddan urganday qildi-da, qasddan o'ldirmoqchi bo'lganday bo'ldi. Moskvada o'zbek ayoli millatchilik hujumiga uchradi. Yordam so'rab politsiyaga murojaat qilganida, politsiya uni qamab qo'yadi. Ertasi kuni esa sud qilib uni mamlakatdan chiqarib yuborish to'g'risida qaror chiqariladi. Boshimga shu qattiq urgan, aytishyaptiki, cherepin singan deb rentgenlarni berishdi. Keyin betimga urgan, betim singan, ham gematoma qon to'planib qatib qolgan. O'shani operatsiya qilish kerak. Yana nervni, ko'zni nervni sistemasida turibdi o'sha. Nima bo'ldi? Nimadan boshlandi bu janjal? O'g'lim do'konga borib, yogurt oladi. Yogurt olib, 4 ta yogurt olib, ukasiga olib keladi. Yogurt surog'ida o'tgan bo'ladi. Soat 10 da sotib olgan yogurtni soat 3 da telefon qildiki, keling. Ukam kasal bo'lib yotibdi. Kelsam, shunda temperaturasi ko'tarib, isitmasi chiqib ketgan ekan. Yogurtdan отравление bo'libdi. Keyin men olib o'sha 2 ta qolgan yogurtni chekini olib bordim o'sha magazinga olib borib. Qarasam, supervisor tekshirib yurgan ekan. Tekshirib yurgan ekan, mana aytdimki, mana shu o'z bolamni sotgan yogurtni berib, mana отравление qildi. Mana hozir rospadna bozordan chaqiraman deb ko'rsatsam, mayli opa, ke nima pulini qaytarib beramiz, janjal qilib o'tirmang. Yozib bu kimki sotgan bo'lsa o'shani dedi, jazoga to'g'ri keladi, gaplashamiz dedi. Keyin men chiqib ketdim. 3 kundan keyin o'g'lim boradi. Xarid qilgan borsa, o'sha sotuvchi o'g'limni surib chiqarib, "Sani ustingdan mani 1 oylik oyligimni qirqdi. Nimaga keldilaring? Sani onang kelib turib, yerga janjal qildi. Mani oyligimni qirqdi. Bu marta kelsang, urib oyog'ingni sindiraman" deb o'g'limni urib, surib haydab chiqaradi. O'g'lim kimdan ishdan kelsam, o'g'lim yig'lab o'tiribdiki, "Meni surib chiqardi. Men yana o'g'limni urishdimki, kattalar hozirdan urush qilmagan." Ha, u bo'lmabdi, boshqa nimaga borgan? Magazinga borgan dedim. Shu tariqa Hafiza va uning o'g'li 1 yil davomida bu do'konga kirishmagan. 3 martda majburlikdan kirib, xarid qilgani kirsam, u meni tanib turib, boshladi, g'urg'urlashib, janjalini boshladi. Shuncha pastga o'ryapti, gap yomon gaplar bilan so'kinavordi. Oldiga bordim. Assalomu alaykum. Saman aytyapsanmi dedim. Keyin ha, sani ustingda men oylik olmaganman. Nimaga kelding? Men bir marta aytgan edim. Sen tushunmabsan-da dedi. Hozir dedi, men erim dedi, chaqiraman dedi. Meni erim dedi, ugalovni rozikda ishlaydi. Sani deport qiladi dedi. Kechirasiz, u xususiy magazinmi yoki davlatmi? Davlatiy magazin. Nomi nima? Magnit. Universal magnit. O'sha paytda u tekshirib yurgan ekan, senniklarni tekshirib yurgan ekan. O'sha sennik apparati bilan meni yuzimga sola boshladi, boshimga sola boshladi. Solib, men hushimdan ketganman magazinda turib. Undan keyin ancha 10-15 minut behush yotganman, birontasi yordam chaqirmaganda politsiya chaqirgan, o'zimga kelib, yana politsiya chaqirib, doktor chaqirib, skora chaqirib, politsiya kelib, ichga meni mashinaga o'tkazib, o'zlari kirib ketishdi. 2 minutdan keyin skora ham keldi. Skora ham kelib, bitta xotin ayol kishi tushib, ikkalasi politsiyaning odami bilan ikkalasi ichkariga shu kirib ketishdi. 30 minut, 40 minut kirib ketishdi, chiqdi. Chiqib turib, "Seni deport qilamiz agar zayevleniye yozsang" deb meni nima qilib boshladi, ugrajat qilib boshladi. 2 ta qog'oz berdi, 2-tasiga majburdan imzo qo'ydirib oldi, podpis qildirib oldi. Nima deb yozilgandi qog'oz? Hech narsa, bo'sh qog'ozida. Men ruscha yozgan edi, "S moim slov napisano верно прочитано" deb yozgan edi, imzo qo'ygan edi 2 ta qatorga. Bu bo'sh qog'ozga politsiya ham shunday yozdirib oldi. Doktordan keyin skora ham shunday yozdirib oldi. Yozib ular ketishdi. Keyin men uyga keldim. Tez yordam nimaga olib ketmadi? Oldin kirib ketdi, ular bilan gaplashdi. 40 minut yo'qolib ketishdi. Keyin kirib, "Yo'q, olib bormaymiz" dedi. Sizga hech qanaqa kuch ishlatish nimalar bo'lmadimi? Zo'ravonliklar bo'lmadimi? Bosimlar qanaqadir? Yo, ugrajeniya bo'ldi. Qanaqa ugrajeniya? Agar yozmasang, hozir bolalaring priyamoy priyutga topshiramiz deb qo'yinsan dedi. Yana ering yo'q ekan dedi, hech kim senga yordam bermaydi.
Mətdim ki, arıza ola, arıza bir ay desəm, arıza olmayım insandan dedi. Arızam oluşmadı. Xay doktorga borayın, arızam o bormadı. Yana dedi, agar ki sen dedi, zəyəvləni yoz edigəm, sen priyamoy kelib durub, deport qıldıramız, deyib, nəma qal. Soyn Hafiza Butayeva şu ahvalıda Şolkova Şahar Prokuraturası gəboradı. Prokuror aralaşkəç, Hafizanın şikayet arızası qabul qılınadigan boldu. Üçte mülse xadımı kelib, Мен машинга айтып жүргөн заявление жазабыз. Полицияга алып келип туруп, заявление жазасаң, кийин келесең, отасаң деди. Алып келип туруп, полицияда, докторханадан алып келип туруп, мен саат 10:20 эди. Саат 4гача мана азыр күтүп тур, заявление жазсаң, күтүп тур. 4 ровнада мен махкамлап коюшту, бе хеч нерсе. Mahkamlab qo'ydi. Qayerda mahkamlab? Politsiyada mahkamlab qo'ydi. Ido nimasiga obezyanka qo'ydimi? Ha. Sizni obezyanka qo'ydi. Ha. Keyin soat 8 bo'ldi. Turdim, olib kim o'sha oldin kabinetga. Mana hozir zayavlanini kutib turgan. Hozir sen zayavlanini yozasan, ochrating kelsin, ochrating. Qarasam soat 4 bo'ldi. 4 bo'lgandan keyin turdan keyin o'sha obezyankaga tiqib qo'ydi. Saat 8 bo'ldi. Men aytdim, meni mayda bolam bor, emdiradigan bolam bor dedim. Yo'qmisa, men nima u qo'shnida turibdi, men qanday nima qilaman desa, quloq solishmadi. 15 minut yalindim. Keyin bittasi aytdiki, "Hay" dedi. "Agar ki nima bo'lsa" dedim, "Yuringlar birga borib, emdirib qaytib kelaman" dedim. Keyin bittasi aytdi, "Ha, mayli" dedi, "mayda bolasi bor ekan" dedi. 17-chi kabinetga olib borib, pasportlaring dedi, "Turadi" dedi, "Ertaga soat 10 da kelasan" dedi. Ertasi kuni esa sud 39 yoshli Hafiza Butayevani ma'muriy javobgarlikka tortib, 5000 rubl jarima va mamlakatdan chiqarib yuborilishi to'g'risida qaror chiqaradi. Shunday paytda unga Grajdanskiy sodeystviye tashkiloti yordamga keladi, bepul advokat va tibbiy xizmatlar bilan ta'minlanadi. Hafiza adolat qaror topishi uchun oxirigacha kurashishini aytmoqda. Sog'ligimni yo'qotdi. Sog'ligim yo'qotdi. Mana ishlardimki, bir o'zim matadinochkaman. Bolalarimga o'zim qarardim, kvartiramdan masum o'zim yetkizdirib, yana uy olay deb o'zim qilardim. Mana ikkinchi oy ketyaptiki, faqat balinsa, ham sog'ligimni yo'qotdim, ham bolalarim azobda. Mana shunaqa.